Ah, hast du noch Kurisch? Aha. Oder sie gehen join virtual. Join virtual. Join your. Sos, sie gehen. Aha. Baxtli bo'l qizim. Yoqqa qara. Afruz u yoqqa qara. Hech kim qaramasin menga. Sekin, endi duo qilamiz. Ana. Shokir aka sal oqaroq duo. Mani mashqdan. Kuldirmang ustoz. Allah akbar. Isroil. Dada, dada. Ana qaradik Isroilga. Isroilga hamma. Ye, Isroilga. Assalomu alaykum, ota. Ye. Kim bu? Yaxshimisiz? Xonimlar va janoblar, bir minutga diqqatingizni menga qaratishingizni. Gapiryapti, gapiryapti. Sizga turgan odam obro'li, nufuzli, martabali Shokir Hamidovich. Shokir aka. Meni otam bo'ladi. Shokir aka. Men ularni boshqa onada tug'ilgan farzandlarim. Qadrlisizlar. Men ularni hech kim bilmagan, hatto o'zi ham tanimagan o'g'liman. Ahror. Bir kuni men ularni qo'llariga bordim. Sizni o'g'lingizlar dedim. Onamni eslatdim. Lekin ular qara olmadilar. Necha marta qo'limga pul qo'yib, ketkizib bormoqchi bo'ldim. Ketganiga qo'yaman. Ketganligim bo'lishi mumkin. Otamni mehriga to'yish edi. Men buni 20 yil kutdim. Lekin kutganim kutilgan inson bo'lib chiqmadi. U inson qiyofasidagi bir mavjudot bo'lib chiqdi. Isroil oxirini olaveramiz. Oxirini Shokir aka qo'lingizni qo'yib turib. Uni mazangiz qochayotgan joyi. Baxtli bo'l. Men bugun sen to'yingda ketdi, ha? Dada, men sizdan nafrat qilaman. Ketdi. Ketdi, Shokir aka ketdi. Aman ket. Ahrof sirasan. Stop. Hamma joyiga qaytsin shunda. Oldin Shokir aka sal yiqilib olsin, keyin boraylik. Yiqilmasdan turib borib qo'ydik, ha? Hali hech kim sezmayapti, Shokir aka o'zicha keyin ketyapti. O'tganda Islom aka, siz sezib qolasiz. Ye, Shokir aka, Shokir. Kim? Shunda o'n tarafiga o'tib olar ekansan Jahonni yoniga. Davay. Boshlanmi? O, ana, nimasan? Siz sizdan ketishdan. Sizdan ketishdan olamiz. Bas. Borgan joydan qaytib kelgan. Diqqat. Matot. Ha. U qotil. O'z o'g'lini qotili. Shokir aka, mazangiz qochaveradi. Ketaverasiz. Men nafratlanaman, dada. Shokir aka, sekin ketaverasiz. Nafratlanaman. Ha? Hamma ko'rdi, eshitib turibdi, hali eshitib turibdi. Hamma eshitib yotdi buni. Hop. To'sting. Yopdik, qushdan ketdi, qushdan ketdi. Qushdan ketdi. Axir ketishimiz kerak. Operatörüm.
Stop. Режиссер, оператор, техник, песнер. Кадр сізде. Давай. Кет. Есть вот он. Ауқатна. Ketdi, ash tomonga qaradi, eshik tomonga. Qana qaradi? Bahodirga qaradi, bahodirga. Chiqib ketdi. Aha. Ovqating yuv. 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 Men to'ydim dedi bahodir. Ha, yur adamlar, to'ydim, ovqatlan bo'ldim, ha? Yur. Yur. И си гүлегөн атты дип. А, тур ёк ал ана кан. Неч көндән бирсе ёк атты. А, тур ёк. Ван гайлан, нәрсә кылды? Ядан бирсе барысын. Ямаш кылды. А, кесәм ул. Кемәш тоты ятсам булды. Яман нәрсә. Без гүлегөн атты. Гүлегөн. Ул гүлегөн. Ул гүлегөн. Ул гүлегөн. Ул гүлегөн. Ул гүлегөн. Ул Мам, дастрхан алма айтты. Тазаны тесттәчә. Дастрхан шунда кичә ятып килә. Идәрәт сериалда башка фар. Я, ул сатыр берәт. Күлмеш. Күлмеш. Кичәсе 12. Барма. Сагыш. Еду, моей, шерзы, кели. Пока.
Ustaz çiğlem yedmez. Diyoruz ki iki geldi burcu 35 kilo. Hatta ya. Ya ben sana ismini ver. Kuşa mı bu? Zatlı bakayım. Eee. Ben sana kızayım. Ne kadar şey? Hiç yok. Hiç yok. Kim gibi ya? Yaldıra sayıda olsun. Yaldıra mı? Grinç. Mi grinç? Asın yine burunlar yüzüşler yaldıra. Bilmiyorum. Ben Jackson'ı buldum. Ma, peşonam yatırın ya kızım öyle sana. Peşonam. Ana da 300 bu arama. Yatırın ya. Oyun oyun. Ne diyorsun? Dostum,